Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Terrorizmga qarshi kurash va davlat xavfsizligi Amerikada saylovchilar uchun dolzarb masalalar. Ular yangi prezidentni tanlashda muhim omillar bo'lishi aniq. Oq uy intilayotgan arboblar islomiy davlatdek yovuz kuchni qanday qilib yengmoqchi? Shuningdek, Suriyadagi mojaroni qanday hal etish mumkin? Saylov kampaniyasida bu borada yangrayotgan va'da va bayonotlarga e'tibor bering. Suriyadagi bir necha yillik urush va islomiy davlat terror guruhi AQSh tashqi siyosatida eng yuqori o'rinda turgan muammolar. Respublikachilar va demokratlar yondashuvi bir-biridan tubdan farq qiladi. Maqsad mushtarak xolos. Urush tugashi kerak. Islomiy davlat yo'q qilinishi lozim. Keskin qarorlar qabul qilib, kuchli qadamlar tashlash kerak. Bizni hozir hech kim hurmat qilmay qo'ygan. Hurmatni tiklamasak, zaiflashib boraveramiz. Hech kim bizga quloq solmay qo'yadi. Bunga yo'l qo'ya olmaymiz. Yana bir konservativ nomzod Ted Cruz, Texas shtatidan senator. Hozir Obama ma'muriyati kuniga 15-30 marta havodan nishonga olmoqda. Islomiy davlatga nisbatan shu ham choramı? Havo hujumlarini kengaytirish kerak. Kurdlarga yordamni oshirib, qattiq zarba berish kerak. Marco Rubio, respublikachi nomzodlardan yana biri, Florida shtatidan senator. Havo hujumlari muhim albatta, lekin terrorchilarni yerdan turib daf qilish kerak. Piyoda qo'shin tortish kerak. Sunniy arablar qilsin bu ishni. Rubio fikricha, Bashar al-Assad hokimiyatdan ketish kerak. Cruz va boshqalar nazarida bu ikkilamchi masala. Demokrat nomzod Hillary Clinton islomiy davlatga qarshi qattiqroq choralar ko'rish tarafdori, biroq uningcha AQSh bu urushga ko'p qo'shin safarbar etmasligi kerak. Terroristlar qo'shinimiz yaqin sharqqa qaytishini xohlaydi. Bu ularga har tomonlama qo'l keladi. Yuzma-yuz urush istaydi ular. Odam yollash ham osonlashadi, chunki Amerika bosib oldi yana degan bahona bo'ladi. Clinton Assad ketishi shart desa, Vermont shtatidan senator, demokrat nomzod Bernie Sanders Suriyada rahbar yangilanishi shart emas dedi. Assad qo'shma shtatlarga tahdid solayotgani yo'q, islomiy davlat solmoqda. Fransiyada xuruj qildi, Rossiya samolyotini urib tushirdi. Asosiy maqsadimiz uni yo'q qilish bo'lishi lozim, ya'ni islomiy davlat yanchilsin. Terrorizm xalqni eng ko'p xavotirga soladigan masala. Nomzodlar buni biladi, deydi tahlilchi Jon Fortier. Terrorchilar Amerikada ham katta xurujlar qilishi mumkin. Islomiy davlat amerikaliklarning kallasini oldi, Parijni xonavayron qildi. San Bernardino shahrida odamlarni o'ldirdi. Ana sizga vahima. Odatda amerikalik saylovchi uchun iqtisod birlamchi masala. Lekin ommaviy so'rovlarda odamlar xavfsizlik eng muhimi demoqda. O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'iziston va qo'shni mamlakatlarda odamlar Amerika siyosati va roliga qanday baho bermoqda? Yoshlar orasida G'arbga nisbatan munosabat qanday? Qolaversa, dunyoning bu tarafida siz va sizning hayotingiz haqida nimalar deyishyapti? Uni qanday sharhlashmoqda? Video, audio, suratlar, suhbatlar va tahliliy maqolalar. Amerika ovozi jurnalistlari kecha-yu kunduz dolzarb masalalarni yoritib, sizga va jahonning turli burchaklarida yashayotgan millionlab muxlislarga yetkazadi. 46 tilda efirga chiqamiz. Yaqinda bir muxbirimiz notinch Yamanda Saudiya Arabistoni havo hujumi natijasida halok bo'ldi. Al-Mig'dad Mujali Birlashgan Millatlar Tashkiloti qoshidagi axborot xizmatiga ham ishlar edi. Xalqaro hayot, Markaziy Osiyodagi jamiyatlar, shuningdek, Amerikada saylov yilidagi muhim masalalar. Materiallarimiz bilan saytimiz amerikaovozi.com va ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizda tanishib boring.